Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu ve sellem ala resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirdan ustozlar, bugün inşallah rabbil alamin bir haftalik sohbetimizin xulosasi munosabati bilan yüzümüz oturupmuz. Allah subhanahu ve ta'ala bu sohbetlerimizden hammalarımızga manfaatli, dünya ahiretimiz üçün faydalı neticeler nasip kılsın. Mavzularımızın umumi iddiası barçamızga malum buldu inşallah ve cüde köp ilmi bahsler, münazaralar ortası da ortaklaştık. Ulamaların bir joyga yığılışlılığı en katta yutuk buldu. Bu ruhi tamamdan hem ve yani potansiyelini ne kadar küçük ege ekelliğini körüş manası da hem ve biz meydanda yani Ahl-i Sünne ve Cemaat'in ulamaları meydanda meydanını toldura aladigen küçük ege ekelliğini biliş, seziş manası da hem katta manfaat buldu. Kogan hemen arsa bizi bu ustazlarımız ve bularını imkoniyatlardan kelib chiqib bo'ladigan ishlarga qolgan gap. Alloh subhanahu va taolo kimgadir katta miqdorda himmat va xizmat nasib qiladi. Kimgadir shu xizmatga ya'ni imkoniyat qilib berish imkoniyatini beradi. Kimdir shu xizmatdagilarga muhib bo'ladi, kimdir mustami' bo'ladi. Vala takun xomisan fatahluk deganlar payg'ambar alayhisalom 5-inchisi bo'lmagin, halok bo'lasan deganlar. Inshaalloh bu ulamalar cemaası birinci, ikinci safını egallagan cemaa. Bana şu cemaanın vazifesi nimeden ibaret ekalligini hamma bilər diyu, qaytadan eske salış ve bunu tevfiqini körüşümüz imkaniyatı buldu. Her bir nesana tevfiqi var. Tevfiq, Allah subhanahu wa ta'ala bir meselege insanını yani münasib qoyuşligi. O'zini ham munosib, vaqtini ham munosib, atrof muhitini ham munosib qilib qo'yishligi tavfiq deyiladi. Tavfiq to'g'risida istitoat to'g'risida kalom ilmi ulamolari o'rtasida Maturidiy, Ash'ariylarning biroz ixtilofi bor, lekin umumiy ma'noda bu tavfiqni hammamiz tushunib turgan to'g'ri ma'noda qabul qilamiz. Mavzularimiz maydondagi ixtiloflar haqida edi. İxtiloflarni natijasi olarak bütün xalqlarga, millatlarga zarar berayotgan natijalarni yechimlari to'g'risi deydi. Va bu yechimlar uchun qilinishi kerak bo'lgan ishlar haqida deydi. Hamin qadar bu haqida masalalarni ko'rib chiqdik. İxtilof to'g'risida. Birinchi. İslam ummati ixtiloflarni qabul qilarmidi desa, İslam ummati ixtiloflarni qabul qilardi. İxtiloflarni qabul qilar ekan qadimgi ulamolarimizdan. Masalan İmam Malik hiç qachon bir masalada ijtihod qilar ekan mening topgan fikrim sunnat qolganlarniki bid'at demagan edi. Men topgan gap to'g'ri qolganlar hammasi xato demagan edi. İmam Ahmaddan bu rivoyat yo'q. İmam Abu Hanifa bu gapni gapirmagan edi. Ana azunnu deb gapirardi barchalari. Mening fikrimcha bu deyishardi. Dalil kelsa qabul qilishardi. Va hatto sahobai jalillar, sahobalar tepasida payg'ambar alayhisolatu vasallamdan sobit bo'lgan matn bitta. La yusolliyanna ahadukumul asra illa fi bani Qurayza. Birortangiz asrni o'qimasin illa bani Qurayzada o'qisin degan hadisni eshitgan sahobalar ikki xil tushunishdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning bitta gapini ikki xil tushunganda uni bunisiga qarab sen sünnetke hılaf kıldın demedi. Ve bu sahaba nerginge karab sen kitabke hılaf kıldın demedi. İkkalasının delili bittem nastan, bittem matından kip çıkan idi. Ve Peygamber aleyhissalatu vesselam kim kat'i ayta aladı? Şu hadisine aytiyatkenlere de minin maksadım menebi idi deyip takitlegenlerini. Hiç kim aytibir almaydı. Takitlemegen idiler. Men gapimden fakat bir dağını narsanı maksat kılaman demegen idiler. Aytdilar ve sahabalar ixtilof qildi ve bu ixtilofnin neticesi olarak sahabalarını ikkalasini nima dediler? Bitten ruhsatdi, bitten azimet topibsan dediler. İkkalasinin gapini kuvvetleydigan mana Kur'an'da boradi.
asr namozini vaqtida o'qiganlar inna solata kanat alal mu'minina kitoban mawquta ergashgan edi. Payg'ambar alayhissalomning gaplarini ta'vil qilishgan edi. U zot tezroq borishlikni aytayaptilar degan ma'noda. Chunki vaziyat shuni taqozo qilayotgan edi. Bani Qurayza xiyonat qilib, Ahzob qochib ketib, Bani Qurayza qal'asiga berkinib olib, yangi xiyonatga reja qilib turganligi uchun ya'ni harbiy strategiya xoinni jazosini tezlik bilan berish edi. Bu tezlikka ishora qilaroq la yusalliyanna ahadukumul asrafi bani illa fi bani Qurayza dedilar, hasr bilan gapirdilar. Bu tezlikka dalolat qilardi. Bor edi gapi tagida ma'no bor edi. Ikkinchilarni ham gapi oyatdan bor edi. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا sizlarga rasul nimani bersa olinglar, nimani qaytarsa qaytinglar. Bu Rasululloh asr rushatda o'qi dedilarmi? Kechaning yarmiga borib asr rushatda o'qishdi. Yo'lda o'qishmadi, rasulni aytganini oldik deydi. Mana shu ixtiloflarni dastlabki mansha'i, ya'ni chiqib kelyotgan manbasi islom qabul qilgan manba edi va hatto Qur'oni Karim mana shu asosda ummat yaratilganligiga ishora qilgan. Walawsha laja'alannas ummatan wahida. Ha? Agar Alloh xohlaganda edi, Alloh xohlaganda edi, butun insoniyatni bitta ummat qilib qo'yardi. Ixtilof. Mana shu oyatning oxirida wala yazaluna yaxtalifun degan Alloh taolo. Wala yazaluna yaxtalifun nima? Hamma biladi bu yerda. Arab mutaxassislarimiz o'tiribdi. Ya'ni doimiy bo'ladi ixtilof. Turli fikrlilik islomda qabul qilinadi. Turli fikrlilik qo'llab-quvvatlanadi. Turli fikrlilikka har doim keng bag'ir bilan munosabatda bo'linadi. Oyatni oxirida nima dedi Alloh taolo? Illa ma rahima robbuk. Faqat Robbing rahim qilganlargina o'sha ixtiloflardagi zarar tarafni ko'rmaydi, ya'ni unga tushmaydi. Fabizalika xalaqahum. Fabizalikadagi zalikani qaysinga borishligi to'g'risida ulamolar ixtilof qilgan. Ba'zilar wala yazaluna yaxtalifunga boradi. Mana shu ixtilof uchun yaratildi degan ma'nosi, bu ma'noni to'g'ri ma'nosi tafsirda bor, lekin Alloh rahim qilganlargina to'g'ri ixtilofda bo'ladi deganga boradi. Mana shu uchun yaratdi Alloh taolo. Turli fikrlilik uchun yaratdi. Buni qo'llab-quvvatlaydigan Hujurat surasida alohida oyat bor. Ya ayyuhannas inna khalaqnakum min zakari va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arafu. Bizni turli tuman qilib yaratishligidan ko'zlagan maqsad o'zaro tanishish. Hamma bir xil bo'lsa hech kimga hech kim kerak bo'lmaydi. Hamma har xil fikrlilik bo'ladiki, hamma bir-biridan maslahat oladi. Buni boshqacha fikri bor, buni eshitayin deydi. Boyiydi. O'zaro ta'aruf, o'zaro munosabatlar yuzaga chiqadi. Hamma sifatlar Alloh subhanahu va taoloning hikmatiga bog'liq. Bunda kelishdik. Endi nima muammo chiqyapti? Biz ixtiloflar masalasini yo'qotaylik deb bir ulamolarning maslahatiga tashayaptimi ummat? Yo'q. Ixtilofni yo'qotib bo'lmaydi. Lekin nima uchun ixtiloflar to'g'risida har doim munozara mubohasa bo'lyapti? Hozir O'zbekistonda bu mubohasa bo'lyapti. Shu joyda taxminan 99% ahli ilmlarimiz boshqa yurt ulamolarining ham munozara mubohasalarini kuzatyapti. Ixtilof nima? Bir xil, ya'ni ixtilof muammo keltirib chiqargan ixtilof bir xil. Dunyoni hamma chekasida. U Amerikada bo'lsin, Iordaniyada bo'lsin, Misrda bo'lsin, Suriyada bo'lsin, Afrikada bo'lsin, ixtilofning muammosi bir xil. Nima? Sahobalar qilgan ixtilofni madaniyatidan mosuvo bo'lib, endi men topgan sunnat, sen topgan bid'at deydigan jamoa paydo bo'ldi. Men topgan islom, sen topgan kufr deydigan jamoa paydo bo'ldi. Bu jamoa o'zidan boshqalarni noxolislikda ayblaydi. Masalan, u o'sha jamoa Imom Maturidiyni adashganlikda ayblasa, u hum rijal va nahnu rijal deydi. Lekin shuni o'zini Turkiyada o'tirgan domlasini noto'g'ri tarjimasini aytib bersangiz, sen deydi ulamolarga til tekizyapsan deydi.
İmam Maturidiyga taş atsa hum rijal nahnu rijal onu ustozi haqida açık aydın matinge hıyanatını ümmetge ko'rsatsangiz sen deydi ixtilof çıkarıyorsan deydi. İmam Abu Hanife'ye hadis itibar megen diye aladı o. O bunge özünü haqli deb ko'radi. Lekin onun ustazı, racih, marcih deyse, onu deydi bu haqli adam deydi. Mana bu cemaa payda buldu. Bu cemaa doğrusu da biz tarihi cerayollarını örgendik. Yani köp suhbetlerimizde çünkü urgu verdik. Osman radıyallahu anh'unin hilafattan sukutları, Hazreti Ali'nin radıyallahu anh'unu, hilafatki kedişleri, Cemal hadisesi, Siffin vakiyesi, tahkim hadisesi ve havariciler hurucu da bu hadise yüzeye çıkkanıdır. Havariciler hakkındaki hadisler mutavatır. Yani bu doğrusu da ihtilaf yok. Peygamber aleyhissalatu vesselam yahurucu kavmun dediler. Bir kavm çıkadı. Tahkirûne salatakum ma'a salatihim dediler. Ve onların sıfatlarını ulamalar 52 yakın yetkazışken. Sıfatlar doğrusu da. Uşa sıfatlarını hammasını örgenseniz, uşa biz, İslam ümmetinin ihtilafıdan Allah haklagen, yani Allah irade kıligen rahmet manasında faydalanmaydı. Bunlar ihtilaflardan özlerini, topgallarını hak, kolgallarınınkini batıl deyiş yolda faydalandı. Hazreti Ali'ye gelip ne deyişti? Biz deyişti, tahkimge razı bulduk ki, ha, kafir mi bu kapız deyişti? Ali ettiler, ne gel dediler? Çünkü deyişti, Allah'ın hükmünü bendelerge tapşırıp koysa küfür boladı deyişti. Biz tabi kıldık deyişti. Kiyince de sıra indi sana mı tabi kıldı deyişti. Tarihte hiç kim gapırma geldi. Sahabelerden hiç kim ıhtılaflı meselelerde sen kafir buldun deme geldi. Hazreti Umar bir kişinin yakasından müşlep Resulullah'ın olduğu ab geldi. Kıraatı sal başka çarabı geldi. Ab gelip bu bırakı kıraat kılıyordu deseler Peygamberimiz oku dediler. Okudu. Ve hakeza unzile ilayya dediler. Mengüş nakka nazır bol dediler. Hazreti Umar. Keyin sen oku dediler. Hazreti Umar okudu. Ungeyem ha şu nakka menge nazır bol dediler. Karakas'a degende ibadet şeytan degenler. Şeytan uzaklaştır. Peygamber aleyhissalatu vesselam İslami dairedeki ihtilaflarda Hazreti Umar'a şeytanı uzaklaştır dediler. Keng bağırlilik seb'ate ahrufunu Kur'an'a alakadar kısmını yapırdılar. Başka mevzularda hem sahabeler ihtilaf kıldı. İhtilafları ki birbirini kafir bir de açıcı çıkarmaya degen tarikada ruhsat verdiler. Hadır, mana şu davrada oturgan bir orta adam İmam Şafii'ni hatada aybleydi mi? Ayblemeydi. İmam Şafii dese hemme başım üstüge deydi. Müştehidi mutlak deydi. İmam Malik'ini, İmam Ahmet'i şunday deydi. İmam Sevri'ni şunday deydi. İmam Zuhri'ni şunday deydi. Ata İbni Abu Rabah'ını şunday deydi. İmam Buhari'ni İslam ümmetinin imamları üçün canını beredi bittegiler. Bu hakkıda ihtilaf yok. Lekin bir cemaat çıkıyordu da İmam Abu Hanife'ye hadis itibar megen, deyip Abu Hanife'ye nisbeten onu ahli bid'atlikte, murciatul fukahalikte, hadisi zayıf bilmeslikte ayble yaptı da onu karşısına raddiye verseniz sen demek ki ulamalarına tiltik gizli yapsan diye yaptı. Ve mavzu Maraş'ı caydan başlanı yaptı ihtilaf. Yani mazmum ihtilaf başlanı yaptı. Onge gel düşündürgününüzce kolüge kural alıp Müslümanlarla atışını başlavardı bir cemaa. Milyonlagan adamını atıp taşıştı. Mana şu ihtilafının menşeiden çıkan neticede. Çüntür almadık. Hatta mana şu cahide oturgeller. Yine kayıt beytemen. 99 ve 19 faizimiz. Havarişlerini hem kafir değil miyiz? Doğru mu? Lekin bir cemaa çıkıp hemimizin kafir diye yaptı. Meniki doğru, sizlerdeki bid'at diye yaptı. En yengili. Meniki doğru, sizlerdeki hata diye yaptı. Racih mercukta hakkım var diye yaptı. İslam ümmetinin hem meselesi ki arılış ki hakkım var. Delil, fes'elu ahle zikri in kuntum la ta'lemun. Ahli zikir kim? Ben de yaptı. Abu Hanife çi, o marcuh de yaptı. Lekin, üslubni ota makkarani ekenligige etibar kısanız, ular kliyetken ihtilaflarının neticesi olarak aytken gepige cevap bir almagenden keyin, bizge karab, sizler fakat Abu Hanife'ni üçlava gensiler, İmam Şafii'ni hata deysiler. Özleri aytib yürgen gapni köp gapirganlari uchun bizga nisbat berib yuborishyapti. Biz hamma imomlarimizni boshimiz ustiga ko'taramiz.
Lekin ummatning birdamligi to'g'risida bugunga qadar yetib kelgan uslublar ko'p. Uslublar ichida eng samaradori mazhab. Mazhab. Hatto ulamolar nima dedi? Axtara bid'atin deyishdi. Alla mazhabiyya axtar bid'a deyishdi. Mazhabsizlik eng xatarli bid'at deyishdi. Buni o'zidan o'zi aytib qo'ygani yo'q. Bu kitobni yozgan ulamolar maydonga o'z fikrlarini qo'yganda bunga raddiya bera olgan birorta odam chiqqani yo'q. Eng xatarli bid'at alla mazhabiyya. Va alla mazhabiyyani, ya'ni mazhabsizlikni o'ziga javob berish olmasdan ha, biz mazhabdan olamiz, bundan gapirsak Shofiiydan, bundan gapirsak Malikiydan chiqyapmiz deydi. Vaholanki mazhabsizlik mutlaqo hech narsaga qaramasdan o'zi yangi fikr aytishmas. O'zi bugunga qadar yetib kelayotgan ummatning uslubi, har bitta diyor o'zining mazhabini o'rganib, shunga ko'ra diniga amal qilishlik orqali edi. To'g'rimi? Hanafiylar yashab turgan joyga kirib, Shofiiylar mazhabini gapirib, sen xatosan, ahli bid'atsan, zaifsan demagan edi hech kim. Shofiiylarni ya'ni keng bag'ir bilan qabul qilamiz. Biz diyorimiz Hanafiy. Ya'ni siyosatimiz bitta bo'lishini xohlaymiz. Hammamiz bir ovozli bo'lishlikni, ulamolarga bir xil ergashlikni xohlaymiz. Bu sadduz zaroyi edi, to'g'rimi? Umumiy qoida bo'yicha zararning kirib ketishligini oldini olish edi. Hech qachon boshqa mazhabni marjuh sanash ma'nosida emas. Mazmum ixtilofni oldini olish nima edi? Vojib edi. Mazmum ixtilofni oldini olish vojib edi. Va tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Alloh taolo bir oyatda va la tafarraqu deyapti. Bir oyatda va la yazaluna yaxtalifun deyapti. Buni qanday jamlaymiz desa, o'sha muttafaqun alayh bo'lgan ummatning boshini birlashtiradigan ittifoqda ittifoq bo'linadi. Hatto bu yo'lda sunnatni tark qilinadi. Hatto usulda shu qoida: bir masalani qilasiz, o'sha masalani qilsangiz ummat ixtilofga tushadi. Ixtilof deganda mazmum ixtilofga. O'shani tark qilinadi. Qadimgi kitoblarimizda buni tafsiloti bor. Demak, muammo islom ummatidan ko'zlangan tabiiy ixtiloflarda emas. Tabiiy ixtiloflar qiyomatgacha davom etadi. Bular ummatga rahmat sifatida xizmat qiladi. Muammo o'zinikini haq deb nargini adashkanlikka chiqarish, ya'ni eng kamida ahli bid'atga bo'lmasa kufrga chiqarish. Kofir bo'lding, murtad bo'lding, tog'utni malaysan, saroy mullasisan. Bular mana shu jumlalarni hammasi eng yengili ahli bid'at nisbatini qo'yish, og'iri kufrga nisbat berish. Endi o'sha masalada demak Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi bilan bugun bir haftalik suhbatimizni xulosasiga keldik. Maydon omonat. Alloh subhanahu va taolo shu bizni millat ichida millionlagan odamlar ichida shu jamoaga ilm berdi. Va bu ilmni omonatini hammamiz yaxshi bilamiz. O'sha maydondagi islom ummatini 40 million, 50 million o'zbek zabon musulmonlar bizga qarab turibdi, ya'ni. Ya'ni Qur'on ilmiga, hadis ilmiga, fiqh ilmiga qarab turibdi. Shu ulamolarni aytgan gapi bilan din yashayapti. O'sha dinlarida dunyoda ham najot, oxiratda ham ajr olish umidlari bor. O'sha maydon agar ahli bid'atlarning tashvishi bilan to'ldirilsa, muammo kelib chiqishligi tajribada ko'rildi. Qodir, bundan oldin suhbatda men biroz oxir xulosasini eshitdim, ya'ni butun dunyoda bo'layotgan ishlar to'g'risida. O'zi odatda ulamolar hech bitta bosim, hech bitta siyosiy ixtiloflar, siyosiy senzuralarga qaramasdan yo'l topib, imkon qilib diniga xizmat qilib kelgan. Imkon qilib yo'l topib diniga xizmat qilgan. Siyosiy bosimlar har doim o'zgarib turadi. Siyosiy iqtidor doimiy bo'lmaydi, lekin ulamolarning uslublari doimiy bo'ladi. Siyosat musulmonlar ichida ixtiloflardan manfaatdor. Ya'ni umumiy dunyo siyosati. 1900-yillarda
Usmoniy xilofatining madrasa maktablarini barchasida 100% ta'lim sistemasining ikkita unsuri bo'lgan. Ta'lim sistemasining ikkita unsuri bo'lgan. O'sha ikki unsur asos hisoblangan. Birinchi shu o'qitilgan, keyin Kitobulloh, Sunnatu Rasulilloh o'qitilgan. Bu ikkita unsur nima edi? Aqidadagi usul. Birinchi usul o'qitilgan. Keyin fiqhdagi usul. Fiqhiy usul bilan aqida usulini o'rgangandan keyin kitobni, sunnatni o'qiganda o'zining usuli bo'yicha kitob sunnatga amal qilib kelgan. 600 yil, 700 yil islom ummatining boshi bir bo'lgan. Siz har qanday siyosatchiga ayting, bir mamlakatni 600 yil harbiy quvvat bilan ushlab tursa bo'ladimi? Bir kun ushlab tura olmaydi. Harbiy quvvat kuchi yetmaydi. Millatni ushlab turadigan narsa ideologiya. Bu millat bir fikrli bo'lib, mana bu masalalarda kelishamiz desa, kuchli bo'ladi, quvvatli bo'ladi, to uzun davrlar o'zaro kelishib yashaydi. Masjidga qatnaydi, bozorga qatnaydi, tijorat qiladi, kelishsa tijorat qiladi. Bir odam menga kelib molini sotmoqchi. Kelishsam sotadi u. Men kelishmasam olmayman uni. O'sha kelishuvga sabab bo'ladigan omil usul hisoblanadi. Qanday qilib bu natijaga erishding? Bizning usulimiz bir. Bizning mansha'imiz bir. Bizning imomlarimiz bir. Bizning kitobimiz bir. Bizning sunnat payg'ambarimiz bir, qiblamiz bir degan ma'noda erishildi bu narsaga. Mana shu narsalarga hujumni qilganlar, ya'ni Usmoniy xilofatini ag'darishlik uchun ertayi kech uxlamasdan million pul sarflab, odam yig'ib, institutlar ochib, maktablar ochib harakat qilganlar imkon topgan kuni ta'lim tizimidan ikkita fanni olib tashlashdi. O'sha birinchisi aqidadagi usulni, ikkinchisi fiqhdagi usulni olib tashlashdi. Usulni olib tashlagandan keyin nima bo'ldi? Men dedi, kitobdan to'g'ridan to'g'ri olaveraman degan avlod paydo bo'ldi. Chunki usul yo'q. Gap jozibali bo'lib qoldi. Aytdiki, men kitobdan sunnatdan olaveraman dedi. Qanaqa qilib olasan? Olaveraman dedi. Chunki Rasululloh bizga kitobni sunnatni qoldirganlar-ku. Xo'p, men unaqa qoldirmaganlar demayapman. Ashundan olaveramanman deyapti. Kechagi suhbatda ko'rdik. Kechagi suhbatda. Kitobni sunnat ravshan deyapti bir bora. Kitobni sunnat ravshan shundan olaveramiz deyapti. 2 sekund o'tmasdan kitobni sunnatdan va sahobalardan olaveramiz deyapti. 3 sekund o'tmasdan kitobni sunnatdan, sahobalardan, a'immalardan olaveramiz deyapti. Uchchala gapini o'zi inkor qilyapti. Nimaga? Usul yo'q. Kitobni sunnatdan qanaqa qilib olasan? Ha, sahobalarning hayotiga qarab olasan. Sahobalarning hayotini qanaqa qilib olasan? Ha, a'immalarning usuli bilan olasan. A'immalarning usulini qanaqa qilib olasan? Zohir rivoyaga qarab olasan, keyingi ummatning madrasasiga qarab olasan. Aqidani kimdan olasan? Kitobni sunnatdan qanaqa qilib olasan? Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Qanaqa qilib olasan? Nima deysan bunga? Wa ja'a robbuk. Nima deysan? Ha, tafsirda Tabariyda to'xta, sen kitobni sunnatdan deyatuvding. Tabariyni qo'y. Alloh rahmat qilsin uchun. Hozir kitobni sunnat deyatuvding. Menga kitobni sunnatdan olib ber shuni. Nima degani bu? Tahorat bobida ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila solati faghsilu wujuhakum va aydiyakum ila marofiq. Birinchi oyat. Ey iymon keltirganlar, agar namozga tursanglar, yuzinglarni yuvinglar. Qanaqa qilib olasan? Kitobdan ol menga desam, bittasiga ol, qanaqa qilib olamiz shuni? Lug'atmi lug'at tarjima qilib beraman senga. Idza, qachonki, qumtum namozga, ya'ni ila solati, namozga tursanglar, faghsilu, bas yuzinglarni yuvinglar. Nima qilamiz? Masjidga borib qo'limizga abdasta olib olib namozga turib betimizni yuvamizmi? Qur'on shuna deb zohirida. Qanaqa qilib olasan? Ha, buni ma'nosi manaqa. Qattan aytding. Kim aytdi buni? Usul bo'lmagandan keyin kitobdan xohlagan narsa chiqarib beraman. Men hozir kitobni olib, usuli yo'q odamlarga kitobni o'zidan xohlagan narsa chiqarib beraman. Ha, xohlagan narsa chiqarib yotishibdi. Sunnat inkorchilari Qur'onni o'qib, Qur'onda namoz degan gap yo'q deyshyapti. Qayerda salat kelsa duo deyapti. Ya ayyuhallazina amanu innalloha va malaikatuhu yusalluna alannabiy. İnna Allaha ve melaikatehu yusalluna alan nebi. Ya eyyuhallezine amanu
Sallu alayhi ve sallimu taslima. Sallu, salat kelimesinin masdarı mı, manbayı mı, fiili mi? Ha? Hop, mana şu dua degani. Uni ham chekiga chiqarib qo'y, bu duo emas, bu yordam degani deyapti bir jamoa chiqib. Bu ma'nosi bor. Sallu degani payg'ambarga yordam beringlar degan ma'nosi ham bor. Payg'ambarning yonida turinglar degan ma'nosi ham bor. Bu nechintadir ma'no, lekin shuni aytib turib, usul yo'qligi uchun namozni inkor qilyapti. Namozni inkor qilyapti. Odam o'ldirishlikni Qur'ondan chiqarishyapti. Odam o'ldirishlikni halolligini Qur'ondan chiqarishyapti. Ha? Faqtulul mushrikina haythu vajattumuhum. Qayerda ushlasang o'ldir mushrikni deyapti. Demak, o'sha usulni obtashashga jahd qilgan, jur'at qilgan jamoalar bu ummatning birdamligi qayerda ekanligini o'rganib topdi. 1740-yilda Gollandiyada sharqshunoslik institutlari ilk tashkil qilingan edi. Bizda sharqshunoslik deganda ko'pchilik ilmiy istiloq sifatida to'g'ri qabul qilaveramiz. Masalan, biz har qanaqa odam bilan gaplashamiz. Allohni inkor qilgan odam bilan ham gaplashib, fikriy ma'noda fikrini eshitib, unga o'zimizni fikrimizni ayta olamiz. Har qanday odam bilan dialogga tayyormiz. Lekin aslida Gollandiyada ochilgan mustashriqlik, ya'ni sharqshunoslik institutlari islomni o'rganib, dinni amal qilishlik uchun tashkil qilinmagan edi. Hammamizni ehtiyojimiz tushgan, yoshi katta odamlar turibdi bu joyda. Arab tili, hadis ilmi bo'yicha hadis izlaydigan kitoblar bor. Kimlar qilgandi shularni? Mustashriqlar, boshqa din vakillari qilgan. Ularga nimaga kerak? Hadisni izlab topish, nima kerak? Nima uchun kerak? Madrasada usullarimizni olib tashagandan keyin bizga qanday qilib hadisni izlab topish va islom ummatining ichiga qanday qilib ixtilof tarqatib yuborish uchun kerak edi bu. Qaysi jumladan ixtilof topa olamiz? O'shaning uchun kerak edi. Mana bu joyda Oysha onamiz payg'ambar alayhi salatu vasallamga muxolif chiqdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga muxolif chiqdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilarki, "Man nuqisha faqat uziba" dedilar. Kim astoydil hisob qilinsa, u azoblanadi dedilar. Shunda Oysha onamiz payg'ambarimizga Qur'onda hisoban yasiro nima unda dedilar. Shu gapni keltirib bir mustashriq aytayaptiki, mana Oysha deyapti radhiyallohu anha payg'ambarga deyapti sallallohu alayhi vasallam muxolif chiqyapti. Demak deyapti, sen musulmonmisan? Ha, payg'ambarga ham muxolif chiqish imkoniyating bor. Payg'ambar ham ba'zi gaplarni chalkash aytib qo'ygan bo'lishi mumkin deyapti. Mana natija chiqaryapti. Mana xatar qayerda? O'sha xatarni oldini olishlik uchun bizga nima muhim edi? Usul muhim edi. Usul o'qitilgan joyda, usul o'rgatilgan joyda ixtiloflar qo'zg'alsa-da alangalay olmaydi. Usul ulamolari ularga asl masalani tushuntirib beradi. Keyinchalik mana endi bugungi kunda ijtimoiy tarmoq rivojlanib ketdi, ijtimoiylashish kuchayib ketdi. Endi u ani kitoblar orqada qolib ketdi. Juda ko'plarimiz foydalanganmiz o'sha kitobdan. Ya'ni to'g'ri ma'noda foydalansa, hadisni bilgan, usulni bilgan odamga juda ham ajoyib ish qilishgan. Lekin maqsadlari o'sha usulni yo'qotgandan keyin taqdim qilgan narsalari bu. Islom ummatiga hozir ham ixtilof qo'zg'ashi mumkin bo'lgan taraf tinch o'tirgani yo'q. Jim o'tirgani yo'q, davom etyapti. Demak, bu ummat ham ularga qarshi jim o'tirmaydi. Bu ummatning ichida ham inshaalloh ularga nisbatan javobini beradigan ulamolar davom etadi. Maqsad o'zi islom ummatining birdamligi. Biz hech qachon aslan insoniy jihatdan barcha insoniyat bilan muomala qilishlik tarafdorimiz. Barcha insoniyat bilan. U nasroniy bo'lsin, u yahudiy bo'lsin, Qur'oni Karim nasroniy yahudiylar bilan muomalani sobit qildi. To'g'rimi? Wal muhsanati minalladina utul kitaba min qablikum. Ha? Bu bunga o'xshagan ular bilan munosabatlarni sobit qildi. Endi musulmonlar orasidagi munosabatni ba'zi o'rinlarda vojibga, ba'zi o'rinlarda farzga chiqarib tashadi. Ha, janozasi bo'lsa borib ko'mish vojib. Kasal bo'lsa ko'rib borish vojib.
to'yga chaqirsak borish sunnat misol uchun. Shunga o'xshagan asoslarni qo'ydi. Endi boshqa din vakillari bilan bo'lgan muomaladan ulug'roq bo'lgan islom ummatining ichidagi muomalani usulni yo'qotishlik orqali dushmanona kayfiyatni tarqatishyapti. Buni inshaalloh robbil alamin ko'rib turibmiz, bilib turibmiz va bunga yechimni, natijasini ham inshaalloh robbil alamin ko'ramiz degan umiddamiz. Umumiy xulosaviy gaplar shu, gapirsak gap ko'payib ketadi. Endi ustozlardan mulohazalar bo'lsa, qo'shimcha fikrlar bo'lsa yoki savollar bo'lsa o'rtoqlashamiz. Usul fiqh oid mesela manbalar bilamiz. Shunga o'xshagan aqidaga oid usulga bag'ishlangan manbalar, asarlar qaysilar mesela tavsiya qilasiz? Xo'p, usuli din ya'ni aqidaga oid usullarda biz masalan Maturidiy aqidasidamiz degan nimizi sababi usulni Imom Maturidiylar qo'ygan. O'sha tavhid eng yaxshi manbalardan bittasi. Ta'vilot ahli sunna eng yaxshi manbalardan bittasi. Bu ikkalasini muxtasar qilib jamlagan Abu Mu'in Nasafiyni Tabsiratul Adilla kitoblari juda ham kuchli manba. Lekin mana shu o'rinda bir narsaga men ko'p e'tibor qildim. U kitoblar o'z zamonasidagi odamlarning tili bilan yozilgan. Ya'ni ijtimoiy vaziyatdan kelib chiqib yozilgan. Ularni o'qisangiz muxotobni ko'rmaysiz. Bugun masalan, Imom Maturidiy bir gapni gapiradilar-da, falonchi bunaqa dedi deydilar. U odam yo'q hozir. Shuning uchun bu kishining degan gapini tushuna olmaymiz. O'shani biz bugun qilishimiz kerak bo'lgan ishlardan bittasi. O'shani bugungi zamonamizdagi mavjud muxotoblarga muvofiq tarjimasini, suhbatini, maqolasini qilishimiz kerak. Ko'pchilik yig'ilganda yana anaqa qilayin, turkiyalik bir odam sizdan bor deydi shekilli. İmam Maturidiyni yani münazarası mülahazasını kıyandı o kişi sadrul meclis bulup İmam Maturidiyge urgu verdi. Tahminen bir saatçe sohbette bir saat sohbette İmam Maturidiy akılge urgu bergen akılını kollab kuvvetlegen akıl doğrusu unda degen akıl doğrusu da bunda degen deyip sohbet etti. Ki ben saval verişte saval verdim. Saval ki teklif manasındaki saval. Çünkü meydanda İmam Maturidiyni aklıge urgu bergenliğini inkar kıladigan adam yok hazır. Lekin İmam Maturidiyge taş atıyetkenler aklını birinci plange koygan adamlar mas bugün. Ular İmam Maturidiyinin aklıge urgu beriş cebehesini kabul kımaydı. Şunu da okuyken, biz İmam Maturidiy falan yıl tukulgeller, Samarkand'da bugeller, aklıge urgu bergenlerdi, kitabın namını, sanışımızın faydası yok. Nima qilishimiz kerak? İmam Maturidiy aqliga birinchilardan bir urg'u bermagan. İmam Maturidiy naqliga urg'u bergan. Naqliga urg'u berar ekan, qarshisida turgan muxotob aqliy ma'noda naqlni noto'g'ri tushunsa, unga keyin aqliy usul bilan javob bergan. O'sha usullarni yig'ib, o'z davrida Mu'tazilalarga raddiyasini birinchi planga chiqarilgan. Shuning uchun zohirda İmam Maturidiy aqlni naqldan ustun ko'radi. Degan tuhmatni tarqatishyapti. Usul mana, bitta usulni men misol keltiraman. Ya'ni İmam Maturidiyga ta'na qilayotganlar gaplarida kelishib olishmagan. O'zlarini o'zlari inkor qiladi. Masalan, İmam Maturidiy aqlni naqldan ustun qo'yadi degan tuhmatni qilishadi-da, bo'ldi, shu bilan Mu'tazilalarning jamoasiga tiqib olishadi. Ozgina tursangiz, İmam Maturidiy deydi. Ohotni hujjat deb bilmaydi deydi. Bu ikkala gap bir-biriga usulda zid gap. Qaraqasiga aqlni naqldan ustun ko'rgan odam ohotni hujjat deb bilmaydi. Qaraqasiga ohotni hujjat deb bilmaydi degani mutawatir dalil talab qiladi degani. Ya'ni naql mutawatir bo'lsin degani. Menga aqlni qo'y, ohotni qo'y, zonniyotni qo'y.
aqidada inkor qilsa kofir bo'ladigan boblarda menga mutawatir dalil keltirasan deydi. Mutawatir bo'lsan olaman uni deydi. Bu gap aqldan naqlni ustun qo'yishligiga dalil. Imom Maturidi emas, butun ummat aqida masalasida mutawatir talab qiladi. Mutawatir talab qilish naqlni aqida masalasida ustun ko'rganligidan oxirat haqida, g'aybiyot haqida qanday qilib aql bilan topamiz? Mumkin emas. Shuning uchun taklif qildim men. Xo'p, aqliy mezon. Hozir mu'tazilalar chiqib kelsa, aqliy iste'moldan foydalanamiz. Imom Maturidining usulidan boshqa usul yo'q bizda. O'sha kishi asos bizga. Xo'p, foydalanamiz, lekin maydonda hozir mu'tazila emas. Hozir maydonda havorijlar bor. Hashaviylar bor. Jahmi mujassimalar bor. Ularga qarshi biz naql strukturasini qo'yishimiz kerak. Imom Maturidiy aqidasidamizmi? Ha, u kishi naqlga suyangan. Ta'vilot ahli sunnada o'sha ya iblis, ma mana'aka an tasjuda lima xalaqtu biyaday oyatidagi biyadayni tafsirida hammaning fikrini keltirib, Imom Maturidiy aytganki, Qur'on sobit qildimi? Sobit qilishimiz kerak degan. Mutazilaga ham mujassimaga ham aytgan Qur'onda yaday deyaptimi? Yaday deyishimiz kerak degan. Naqlni ustun qo'ygan. Bugun dolzarb masala nima? Bizni kofir deyatgan jamoa Allohga jism, makon isbot qilayotgan jamoa, Allohga taraf isbot qilayotgan jamoa. Ular bunga dalil orqali kelyapti va aytayaptiki, Maturidiylar aqlchilar, naqlni ustun bilmaydi deyapti. Biz mana shuni olib chiqishimiz kerak. Tavhidni boshida dahriylarga rad deya bor. Xudoni yo'q deganlarga ularga naql keltirmaydi. Nimaga? Ular naqlni qabul qilmaydi. Fahrul Islom Imom Bazdaviy aytadilarki, dahriylarga, ateistlarga Qur'on sunnatdan dalil keltirilmaydi deydi. Nimaga? Ular Qur'on sunnatni qabul qilmaydiki. Demak, o'sha manbalarni bugunga dolzarb masalada olib chiqish kerak. Men 8 ga yaqin kitobi tavhiddan go'yoki dars qildim. Orqada katta-katta ulamolar yordam berdi. Bu joyda ham bor, o'sha ulamolardan ba'zilar maslahatlashib raddiya berdik. O'sha Imom Maturidiy aqidasi bilan Imom Buxoriy aqidasi o'rtasidagi farq degan darsni tarqatdi bir bola chiqib olib. Go'yoki o'rtasida farq bor. Farqni qanaqa qilib tarqatdi, qarang. İmam Buhari Allah'ın kudret sıfatını isbat kıldı. İsbat kılıgen de kitabı sünnetten isbat kıldı. Dedi de Allah'ın kudret sıfatıge delil deyip istihara namazını. Fe inneke takdiru ve la akdir hadisini keltirip ketken. İmam Buhari bab açıp şuna kakıp ketken. Şimdi İmam Maturidi Allah'ın kudret sıfatını isbatlaştıkta mutezilelerge raddiye vererekken onların akli savalıge akli cevap verirken. Şu joyini kesib olib, tepada naqllarni olib tashayapti. Şu joyini kesib olib, Imom Buxoriyning qudratni isbot qilgan matniga muxolif qo'yib, mana ko'rdinglarmi o'rtadagi farqni? Imom Buxoriy salaf aqidasida bo'lgan, bular aqloniylar deyapti. Mana bu usulni qilib odamlarni aldadi. 6 ta dars qilgan, 6 ta. Darsni eshitsangiz, xulosalarining demakdan keyin hammasi o'ziniki. İslam ümmeti bu gapni gapirmagan. Bir jamoa chiqib olib shu gapni gapiryapti. O'zining fahmini bütün İslam ümmetinin imamlariga muxolif qo'yibdi. Keyin kitobi tavhidni olib, o'sha mana aqliga dalil degan İmom Maturidiyning gaplarini topib, uni yuqorisini topib, mana aslida qudratni Allohning sifatiga isbot qilganda mana bu naqlni keltirgan sallar buni kesib tashab, buni aytyapsan dedik. Xiyonatini ochdik. Matnga xiyonatni. Shaxs kimligi muhim emas bizga. Dinimiz muhim. Ular mana shunaqa usul bilan Imom Maturidiyni, Imom Ash'ariyni, Imom Juvayniylarni adashganga chiqaryapti. Fahriddin Roziyni Matolibul Oliya degan asari bor. Asosut Taqdis degan asari bor. Asosut Taqdisda Imom Fahriddin Roziy qat'iy matn qat'iy bo'lishligi uchun 6 ta asos sabab keltirgan. Mana shu 6 ta sabab bo'lsagina matn mutawatir bo'ladi, qat'iy bo'ladi degan. Qat'iyatlarga kiradi degan. Shuni shunday kesib olishib, mana o'shanda 6-sida aqlni keltirgan. Mana ko'rdinglarmi, bular aqlga urg'u beradi. Birinchisi lafz.
Araplardan bizga haqiqatda shu usulda kelganmi buni isbotlashik kerak degan lafz. Va boshqa bir narsalarni sanagan. Mana shu 6 ta narsaga ko'ra keyin mutawatir bo'ladi. Bo'lmasa mutawatir bo'lmaydi deganda bu gapni o'qib turib haligi zamonimiz mujtahid tumtaraq aytayaptiki, mana Fahriddin rozi deyapti. Nazdida mutawatir gap yo'q deyapti. Xulosa shu. Mana deb demak deb aytayaptiki, mana Fahriddin rozining mana shu matniga ko'ra, mana shu matniga ko'ra 6 ta mı 8 ta mı da hazır çarkıştırdım. Xullas şu. Ko'ra bular Ash'ariylar nazdida mutawatir narsa yo'q. Qur'onning hamma oyati zonni bularning nazdida. Ko'rdinglarmi? Bular aqidaga kitobi sunnatni dalil qilmaydi deyapti. Ochdim men o'sha kitobni. Ochib o'sha betni u 21-chi bet degan edi. 21ni ochsam yo'q. 21da muqaddima tugamagan. Bundan bildim ki o Google'dan kıdırıp topgan o Fahriddin Roziyning hatalarını. Koştu na içideki. 21. bette yok. O 121. bette turuptu uşa gel. Toptum uşanı. 121'den yukarısı ki karasam 2 yok 3 bet. Bana şu gapke hulasa var. Yukarıda kegen kegen gapirgen gapirgen kegen de keyin bana bu gapni keltirgen de davamı da gap var. Deyişedi degen gap var. Ben sadda rakam ediyorum. Deyişedi Yunan faylasufları. Deyişedi Yunan faylasufları. Lekin aslı da mutawatir. Mana bu usulüge göre mutawatir bu arada. Ad-delailul lafziye la yasugul istidlail biha fil kat'iyye. Bu lafziyem var. Ad-delailul lafziye. Lafzi dalaletler. Lafzi dalaletler. La yajuzul istidlal biha degan fil qat'iyya degan joiz bo'lmaydi qat'iy aqidaga dalil qilib bo'lmaydi deb xulosa aytgan. Gapni xulosasi ular tanqid qilib Fahriddin Roziyga nisbat berayotgan gap aslida u Fahriddin Roziy tanqid qilgan gap bo'lib chiqdi. O'zi tanqid qilgan uni. Shunaqa gap bor, lekin bu tanqid qilgan Imom Kavsari, Zohid Kavsari shuni ochib bergan. Aslan Fahriddin Roziy bu gapni tanqid qilganini ochib bergan. Va Fahriddin Roziy o'sha qat'iyatlar jumlasini sanaganda Qur'on sanadi mutawatir bo'lishligi, lafz qat'iy bo'lishligini talab qilgan. Va hadislar mutawatir bo'lishi, lafzi dalolati qat'iy bo'lishligini. Dalolat bilan adillani nima farqi bor? Ikkalasining maslari bitta. Adilla hujjat degani. Dalolat belgi degani. Agar ad-dalailul lafziyya bo'lsa nima bo'ladi? Lafzi amoratlar, lafzi dalolatlar degani bo'ladi. Ad-dalailul lafziyya deb arabcha o'qib, tagida tarjimada aytayaptiki, lafzi dalillar aqidaga hujjat emas deydi, mana Fahriddin Roziy deyapti. Vaholanki, u dalailul lafziyya deyapti. Dalailul lafziyya degani lafzning bir necha amoratlari bor. Belgilari bor. O'sha belgilar aqidaga hujjat bo'lmaydi. Lafzning dalolatlari faqat bitta narsaga ishora qilgandagina, boshqa ehtimol bo'lmagandagina dalil olinadi uni. Dalil deyiladi uni. Bo'lmasa daloil deyiladi. Daloilun nubuvva degan Imom Suyutiyning kitoblari bor, to'g'rimi? Daloilun nubuvva. Nubuvvatning dalillarimi? Belgilari? Payg'ambarlikka qanaqa belgi bo'lgan? Ahros payti qanaqa bo'lgan, tush payti qanaqa bo'lgan, bularni sanaganlar. Qarang, lafzlardagi o'yin, usuldagi adashlik, o'zining aqidasini to'g'rilash uchun har qanday o'zidan tepadagi imomga tuhmat qilib yuborishlik natijasida islom ummatining o'rtasini bo'lishga urinishyapti. Demak, shu usul qoidalari aqida masalasida Imom Maturidiyni yaxshi o'rganishimiz kerak. Faqatgina o'rganish emas, menimcha tafsira tarjima qilindi bizda. Lekin o'qisangiz tushunmayapti odamlar. Biz uni bugungi zamonamizdagi muxotobga qarshi ko'rsatishimiz kerak. Sen shu gapni gapiryapsan, Imom Maturidiy bu gapni gapirdi deyishimiz kerak. Qarshisida muxotob bo'lsa tushunadi odam. Muxotob yo'q, u paytdagi uni kalbi yo'q. Bo'lmagandan keyin bugun tushunmaydi odamlar. Bugun kim bor? Paypoqilar bor. Ularga qarshi
usul bo'yicha, aqida bo'yicha to'g'ri masalani ko'rsatishimiz kerak. Odamlar bizni gapimizni eshitgandan keyin qarshidagi odamni ham gapini eshitib, "Ha, Maturidiy to'g'ri gapirgan ekan-ki" deya olish kerak. İmam Maturidiy Alloh rahmat qilsin, qilgan vazifasini bizga omonat qoldirdi. Bugungi imom Maturidiylar kelajakka uni yetkazishimiz kerak. Eskirgan sari cümle eskirib ketadi, ya'ni tushunmaydi odamlar. Bugungi tilga o'g'irishimiz kerak. Endi tarixda bo'lib o'tgan o'sha munozaralarni ham o'sha shu nuqtai nazardan tahlil qilish kerak-da. Uni bir paytlar xabaringiz bor. Samarqand Toshkent hokimi bilan Samarqand hokimi birlashib Buxoroni qatlag'on qilmoqchi bo'ladi. Shuni Mahmud Azam ularni karmanda ikkalasini ham yarashtirib, yaqinlashtirib, ularga savol bilan murojaat qiladi. Bu sizga aytganday, umumiylikni topa boshlaydi. Ikkalang ham islom ummatisan, ikkalang ham Hanafi mazhabidasan, ikkalang ham shunday shunday oxir-oqibatda nima bo'ladi? Buxoroni qatlag'on qilishing senga nima beradi? Sen o'zingni o'chingni hokimdan olmoqchisan. Demak, bu yo'lim xato deb tushuntirganda ikkalasi ham shu yig'lab Maxtum Azamdan kechirim so'ragan ekan. Ana o'sha paytda shu musulmonlarni o'sha muxoli nima deymiz, ixtiloflarni yechib jarayonda o'sha umumiylikdan foydalanish uchun. To'g'ri. Ha, bu tarixda bu o'tgan hodisalarda bularning hammasi bizga hozirgi kun uchun ibrat bo'lishi kerak. Ko'p masalalar. Ya'ni shunday xatolarni yana yo'q qo'ymaslik uchun. Orada boshlarda ham aytdim, hozir ham takrorlashdan foyda bor deb o'ylayman. Har doim tarixdagi ixtiloflarda qon to'kishga undagan narsalar ijtihodlarga asos bo'lgan narsalar bo'lgan, lekin siyosat bo'lgan. Siyosiy maqsadlar o'zaro kelishuv nuqtasini topolmagani uchun qon to'kishga sabab bo'lgan. Bugungacha davom etdi o'sha qon to'kishlar. Bir-birini kofirga, murtadga chiqarishgacha aylanib ketdi. Lekin islom ummatini birlashtirib kelayotgan jabha nima edi? Ulamolar jabhasi edi. O'sha usul edi. Mujtahidi mutlaqni vazifasi nima edi? Birinchi, kitobi sunnatdan qoida ishlab chiqarish. Va o'sha qoidani tatbiq qilish. Kitobi sunnatdan qoida chiqdi, tatbiq qilindi, madrasa ahllari o'sha tatbiqni tasnif qildi. Qiyomatga qadar inshaalloh men endi kitobi sunnatdan to'g'ri olaman degan odamga ehtiyoj yo'q endi. Bizda nima ehtiyoj bor? Usulga ehtiyojimiz bor. Eng to'g'ri yo'l bu. Qo'limizga xaritani chizib berdi mujtahidlar. Bo'ldi, yo'l shu deyishdi. Endi hozir bir odam to'xta, men bu yo'lni yurib chiqishim kerak, bu to'g'rimi noto'g'riligini isbotlashim kerak desa umrini sarf qiladi. Topsa hay-hay, topmasa ketdi, jarga qulaydi. U tajriba qilishlikka ehtiyoj yo'q. Demak, o'sha siyosiy masalalarda katta janjallarga aralashmasdan, ular to'g'risidagi ixtiloflarga qo'shilmasdan, ularni siyosiy maqsadlarini qo'llab-quvvatlashlikka dinimizni xizmat qildirmasdan o'zimiz omonatni tashqariga yetkazishimiz kerak bo'ldi. Har qanday senzura islom dinini boshqa toifalar qo'lida, ya'ni siyosiy omil bo'lishligiga sabab bo'ladi. Senzura noto'g'ri narsa. Senzura siyosiy senzurani aytayapman. Lekin islom ummatini ichida ulamolar sen kitobni bilasanmi? Qur'onni bilasanmi? Bilmasang gapirma deyish senzura emas. Bu orqasi Qur'on bilan, sunnat bilan quvvatlangan dalil. Haddini bildirish. Ha, Imom Nasoiyda hadis bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilarki, "Man qala fil Qur'ani bi g'ayri ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar" dedilar. Bu hadisni Imom Bayhaqidagi turuqi, "Man qala fil Qur'ani bi g'ayri ilmin fa in asaba fa aqta" deganlar. Ikki xil rivoyat bu. Birinchisida jahannamdan joyini tayyorlab olsin, Payg'ambar alayhi salam ogohlantiryaptilar. Ikkinchisi, agar to'g'ri topsa ham xato qilgan bo'ladi. Nimaga? To'g'ri topdi-ku. Endi yana bitta hadis bor.
İzecte hedel hakim. İmam Buhari'de. İzecte hedel hakim. Fe ize asabe felehu ecrani. Ve in ahta felehu ecr. İkide hadis. İmam Bayhaqi'de sahih rivayette geliyipte. Fe ize asabe fe ahta. Kur'an'dan gapirdi ilimsizlerce. Topsayam hata kıyam böyledi. Hakim iştihat kıldı. Hata kılsa bitti ecr alıyipti. Doğru topsa ikide ecr alıyipti. İkkalası hadis. Nima bo'ladi bunda desa? Nima bo'ladi? Ikkala hadis bu. Hadisning mushkulotini qanday jamlaymiz desa, ulamolar aytadiki, birinchisi shunga loyiq ijtihodga loyiq odam, asboblari bor uni, qo'lida hamma imkoniyati bor. Va hokim asli qozi bu. Aslan qozi. Keyin hokim ulamolarga, mujtahidlarga chiqib ketgan buni keyingisi. Qozini oldiga bir masala keldi. Masalada ixtilof bor deb qaytarib yubormaydi. Qaytarib yubormaydi. Bir masala keldi. Bizga o'xshagan unda lüks yo'q. Biz har qanaqa masalaga domla bilmasakan demasin deb bu masalada ixtilof bor deb chiqib ketaveramiz-ku. Unda unaqa lüks yo'q. U ikki xil masala ekan bu deb ana odamni qaytarib yubormaydi. U hukm chiqarish kerak. Hokim u. Hukm chiqarishlikda ijtihod qiladi endi. O'tirgan o'rnini haqqini ado qiladi endi. Javobgarlikni 100% bo'yniga oladi endi. Shuning uchun qozilarning 3tasi jahannam, 3tasidan 2tasi jahannamda. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom qattiq ogohlantirdilar. Birinchisi ilmsizlarcha fatvo bersa jahannamda dedilar, ikkinchisi ilmi bilan big'oyli haq fatvo bersa jahannamda dedilar, uchinchisi ilmi bilan to'g'ri gapirsa jannatda dedilar. Jannatda u ixtilofli masalalarda shunda qoldira olmaydi, hukm qilish kerak. Nima? İza ijtihadal hakim. İctihad. Agar hakim ijtihad qilsa. Hakim alif lam bilan kelgan. Agar hakim ijtihad qilsa, haqli odam ijtihad qilsa, qo'lida imkoniyati bor, Qur'onni, sunnatni, masalani, mavzuni, ixtilofni hammasini biladi. Ijtihad qilsa, Allohdan qo'rqib gapirsa, to'g'ri topsa ajr. Ikkita ajr oladi. Nima uchun? Birinchi ijtihodiga ajr oladi. Kechalari uxlamasdan kitob titganiga ajr oladi. Umrini yig'ishtirib qo'yib, maishatini yig'ishtirib qo'yib, ulamolar oldida o'tirib, hayotini shunga sarflagani uchun ajr oladi. Topsa ikkita bo'ladi, ikkinchisi topganiga oladi. Topolmay qolsa haliga mehnatiga oladi. Termiziy Bayhaqidagi rivoyatchi, Imom Nasoiy bilan Bayhaqining rivoyatlari, to'g'ri topsa ham xato qilgan bo'ladi. Nimada xato qilgan bo'ladi? O'zi noloyiq bo'lgan ishga o'zini taqdim qilgani xato. Unga o vazifa yuklanmagan. Alloh taolo Qur'oni Karimda la yukallifullohu nafsan illa vus'aha degan. Bir bandaga u ko'tara olmaydigan ishni Alloh yuklamaydi. O odam ilmsiz edi o'zi. Ko'tara olmasdi bu masalani, lekin bu masalani ko'tarib oldi. Qur'ondan, sunnatdan o'zi bilimsizlarcha gapirishni boshladi. Xato qildi. Xatosi unga yuklatilmagan vazifani bo'yniga oldi. Shuning uchun to'g'ri topsa ham yuklatilmagan vazifani bo'yniga olgani uchun xato qilgan deyiladi. Shuning uchun xato qilgan deyiladi uni. Endi bu senzura emas bu. Bu islom ummatining asliyatini himoya qilishlik uchun aytilgan shoriyning tavsiyasi. Bu odamlar to'qigan ulamolar monopoliya qilish kerak bo'lgan gap emas bu. Payg'ambar alayhissalom aytdilar buni. Islomning asliyatini ulamolar himoya qiladi. 10 ga yaqin sahobadan rivoyat bor. Udullar haqida 10 ga yaqin sahoba. Udullar, udullar kim edi? O'sha bid'atchilarni, munhariflarni, dinga yangilik qo'shadigan, dindagi nimandir olib tashlaydigan odamlarni fosh qiladigan odamlar. Udullar, ularni to'g'risini, odamlar bularga qarab ergashadigan jamoalar. Bular qiyomatga qadar dinni muhofazasida turadi deganlar payg'ambarimiz. Shu ulamolar. Men senzura haqida gapirganim ulamolarning gapini kesilsa, ularga o'zining mavqifini, makonatini berilmasa, ulamolarning haybatini sindirilsa, imomlarga nisbatan obro'sizlantirish kampaniyalari uyushtirilsa, ularni o'zini himoya qilishligi yoki atrofida ularni himoya qiladigan omillar tashkil qilinmasa, islomning asliyatiga hujum bo'ladi. Sahyuniy donishmandlarining protokollari bor. Sahyuniy donishmandlari o protokollar to'g'risida har xil gaplarni gapirishadi-da, u gaplarni
asosliymi asossizligidan tashqari matnga e'tibor bersangiz hayotdagi bo'layotgan hodisalar o'sha protokollar asosida ketayotganini bilasiz. 17-ci bandida aytadi, o'sha protokolda 17-ci bandida. Islom dinining ulamolarini, imomlarini, muftilarini, ahli ilmlarini, qozilarini qo'ldan kelgancha kalaka qilinglar, haqorat qilinglar, obro'sini tushiringlar. Dinni parchalashlikning eng samarali yo'li diniy ulamolarni obro'sini parchalash degan. Tavsiya qilyapti. Bu protokol butun dunyoga tarqatiladi. Ommaviy axborot vositalariga tarqatiladi. Nimaga chiqib olib, nomi yo'q, kimligi yo'q, noma'lum nomni qo'yib olib, o'zini Abdurahim Shoshi deb qo'yib olib, ulamolarni haqorat qilyapti. Nimaga? O'sha ichimizdagi dushmanning itlari shular. Kimligini bilmaysiz. Tagini orqasini ochsangiz topolmaysiz. Facebookga murojaat qilsangiz bermaydi Facebook. Nimaga? Bu o'zini odami. Buni siyosatini oborayotgan odam, men bitta misolni aytayapman-da, butun dunyoda shu ish. Suriyadagi janjalni boshlanishligi ijtimoiy tarmoqda boshlangan. Ijtimoiy tarmoqda saroy mullalari, tog'ut malaylari, kofirlar, dajjallar, murtatlar saroyga yaqin yurganlar qilib eng ko'p haqoratni Ramazon Butiyga og'dirishgan. Ramazon Butiy rahimahullohning hayotini bilgan odamlar, yonida yurgan odamlar, mahallasida turgan odamlar aytadi. Uyi sizniki bilan menikidan ancha past uy. Kirib chiqadigan eshigi yiqilib ketib turgan eshik. Katta bitta uyi berganda hukumat Ramazon Butiyga sotib Falastinga sadaqa qilib olgan odam. Mercedes berganda minmagan odam. Saroydan umuman uzoq, dinini sog'lom yetkazgan odam. Shuni saroy mullasi Tog'ut malayi, Dajjal, o'zbeklar gapirdi hatto. O'zbek gapiryapti shunaqa deb. O'zing kimsan, o'zi noma'lum. O'zi bir jihodiy jamoaning 100 ming dollar pulini uxlatib Turkiyaga qochib kelgan bola. Jihodiy jamoa aytyapti, o'y aytyapti. Bu odam bizni 100 ming dollarimizni, ya'ni Baytul Moldagi olib qochib kelgan bola deyapti. Bu Ramazon Butiyni Dajjal deyapti. Nimaga? Siyosatga o'ynash uchun. Endi yana nimaga Ramazon Butiy rahimahulloh ilmiy bahs maydonida ularni to'xtata oladigan salohiyatga ega. Buni obro'sizlantirsa qolgan xalqni qirib yuborishlikka imkon topiladi. Endi Sahyuniy protokollaridagi gap asossiz desagu hayotga tikilsak, hayotda o'sha joriy bo'lyapti o'sha. A? Bunu biz Abdazim'de onun dersler diyen bahsede geldik. Bu meselenin aslında geçimini biz başka tamamdan izleşirsek yani hem yaşlı oğullarını ki maksat git alalım diyen bir mahvede var. Sebabı bizde hazır diğer 90% Müslüman memleket, halk 90% Müslüman bu geldiği için hamiye bunların mollarını şu ahli ile bu Kur'an parası ya da bir şeriat ilmini örgengen kuruşunu istiyordu da bizde lakin bazı yetişme yaptı. Bollar ki muhtemeli. Hazır mesela kanka çeşitli bir cönet var yaptı. Kancalar mahket yaptı. Hazır bir de sabah Sadık Samarkandı yaptı şu Abdullah Zufar yokuşken hala bir barmak bulan senavlı kişiler bosa Allah saklasın, ben şuna korkarım ki hazır kancalar odamlar çekiyor bollarını özlerdi. Kimlerin de korkuyor, dışarı koyuş neticesi de. Bunların sonu bir basitken ki yer internette Rusya'nın köpeği geçse gerekti korkutamak, havatırım var. Ne gerek? Biz bunlar kayırı okudu yaptı, kimli okudu yaptı, haberimiz yok, bilmiyoruz. Lakin özümüzde şu imkaniyat doma geldiği için çıkıp gitti. Şahsen özüm neçi yıldan beri mesela bolamdı. Kendimizin repetitörle pulunu tülep, oyunca 500 binden tülep okudum. Lekin 2 yıldan beri madrasaga topshirib kira olmadi. Haliyam o'qityapmiz. Biz yuborolmaymiz chet elga. Ammo lekin shuni ko'tara olmaganlar chiqarib yubordi bolalar. Ketdi ular chet elga. Lekin kimga berdi? Nimaga bilmaymiz. Lekin bir zamon keladi ular ko'payishib ketadi. Biz balki shuni hozir kelajakdagi buni oldini olish uchun, kasalni oldini olish uchun kelajakda shunaqalar yana chiqib ketmasin deb balki o'zimizda masalan siz o'zingiz maktabingizni yaratsangiz, ta'lim tizimingiz, masalan Imom Moturidiyning Moturidiya maktabi bo'lgan,
Hanefi'nde Hanefi'ye mektep bugün, şagırdlar bugün, 7 milyar, mesela 5 milyar. Biz hem şu nefsini, mali devlet nazaratı aslında, hemimiz bir doktor gelmez, hem nesil bilerdi doğru yolu yapılıştığı için, gelecekte hali nümeler içinde, halkımızın fazlalarının içinde güde aklındılar, güde kellerler vardı. Şunlarını özümüz terbiye etsin. O da çiğ dilge çıkıp gitmezse şunlarını biz özümüz, gelip nasiplerimizle, yoktu bir, hemimiz birleşip devletimize tahmin edilsek. Kediyle biz gelip madrasa açıp veriyorlar, bize köprü bir okutuş, auditoriyamızı yaratıp veriyorlar. Biz şu arkayla boylarımızı uçak kolaylık, adamlar bizden kanıksın. Kediyle bunlar halk, eğer hazır ki yaşlılıkla düşündürü alsak, şu yaşlılar özüne akı ülkesi, yani karın dostları ki, kediyle diyemem ol, hani baksızlık imam olaydı da, muhut beydan olaydı. Lekin biz hazır, bunlar hemen çıkıyordu olsaydık, biz bunlar reddiye böyle olsak, hele ekranızda saray mollası kol oramızda, neticede hiç tane şakırtımız, biz hatamızı bulmayalım. Şunu muhafaza yapalım. Yaxşı, yaxşı. Qandariyatga sizga o'xshagan yo bir yerda katta ulamolarimiz olib chiqsa degan bir ma'noda aytyapmiz. Yaxshi, yaxshi fikr aytyapsiz. O'zi bir haftalik dars o'zi shu o'zi. Hozir kimdir madrasa yaratib bersa, keyin maktab o'qitamiz deyish eski fikr u. Eski fikr. Biz vaziyatdan vazifa chiqarishimiz kerak. Hozir men senzura nima uchun gapirdim? Senzura borligi uchun bizda aksar odamni duhi sindirilgan edi. Mana hozir o'shani ta'siri bilan aytyapsiz. Shunaqa qilib berilsa, davlat nazoratida bo'lsa, davlat nazorat qiladimi, qilmaydimi, biz ishimizni qilishimiz kerak. Agar davlat nazorat qiladi, davlat nazorati degan tushuncha bo'lsa, odam senzuraning qopqonini ostiga qolib ketadi. Qafasda tug'ilganligini fosh qilib qo'yadi. Biz ochilishimiz kerak. Bugün madrasayızı Facebook'ta hem, YouTube'ta hem, Telegram'da hem yaratalıyız. Bizden soralayatken mesele şu özü. Biz hiç bitti devletinin siyasi meselelerine aralaşmasından dinimizin örgütçümüz gerek. Çetke çıkıp gitiyatken adamge biz cevap germiz. Topu doğru ediyoruz. Demek ki çıkıp gitiyatı, kontrol mu yapıyoruz onlarını? Eşiğinizde tagiğe her gün 200 adam geledi. Beni eşiğimi tagiğe geledi, beni okudun dedi. Facebook, içtimai tarmaklarından geliyordu şunlar. Ve ularga bir ağız gapimizga biz aytgan ishni qilyapti. Yani bizi dinde xiyonat qilmasligimizni qanoat hosil qilgan. Tushunyapti. Biz vaziyatdan vazifa chiqarib olishimiz kerak. İmam Buxoriyda Nusayba kampirni hadisi bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'sha bir qabrni, yangi qabrni ustidan o'tib ketayotdilar. So'radilar, kim bu dedilar. Ha bu falonchi kampir. Qachon o'tdi bu dedilar. Kecha shomdan keyin o'tgan edi, sizni bezovta qilmadik, o'zi ko'mib qo'yaverdi, chaqirmadik deydi. Saf turlaring dedilar, janozasini o'zlari qabrini ustida o'qidilar. Ha? Sahobalar aytdiki, bu kampirni bunaqa Rasulullohning mehrini qozonishiga nima sabab bo'lgan desa, vaziyatdan vazifa chiqargan kampir bu. Madinada buni qo'liga qilich kuchi yetmeydi, ot minolmaydi, jihodda qatnasha olmaydi. Nima qilsam bo'larkin degan 80 ga kirgan kampir. Nima qilsam bo'larkin degan vaziyatdan masjidni tozalash vazifasini chiqargan. Shu bilan Rasulullohning hurmatini qozongan. Alloh ajringiz bersin domla, eng nozik nuqtani berdi. Savolingizni ya'ni kuzatuvchilar ham 10 ball bilan baholayapti hozir. Zo'r savol. Lekin biz nima qilishimiz kerak? Nima qilishimiz kerak? Kimdir bizga nimadir qilib berishini kutmasligimiz kerak. Biz qaysi maydonda bo'lishimizdan qat'iy nazar maydonni to'ldirishimiz kerak. Siz masalan aqida masalasi bo'yicha domlamiz, fiqh masalasi bo'yicha domlamiz, tarix bo'yicha bu yerda hamma mutaxassis o'tiribdi. Bu yerdagi potensial agar hozir o'zini kuchini ko'rsatsa, butun dunyoni to'ldirib tashlaydi ahli sunnaning manbasiga. Va har bittangizning orqasida men bilaman kamida 1000, 2000 ta, 10 000 tadan muxlisingiz bor. Sizda eshitadigan bor. Bu vazifalarda mana shariatni gapirarkanmiz. Muhtaram palonchi, muhtaram pistonchini hammasini olib tashlash kerak. Din biz haqimizda so'ralyapti. Bugun bormiz, erta yo'qmiz. Biz dinimizni gapirarkanmiz, qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar. Ya'ni bir narsani aytaman, senzura. O'sha senzuraga yana qaytib kelyapmiz. Bir odam tashqariga chiqib ketib ilm o'qiyman desa, uni to'xtata olmaymiz. Bütün dünyanı ilmga to'ldirib qo'ysangiz ham, rihlat qilishlik qilmagan olim bo'lmaydi degan matn bilan ketaveradi. Salafning gapini sizga dalil qilaveradi.
ko'chish yaxshi. Misrga boradimi? Madinaga boradimi? Qayoqqa borishdan qat'iy nazar ketayotgan odam chamadon nastaryenada turibdimi? Siz unga usulni ekib qo'yishimiz bilan majburmiz biz. Sen Madinaga borasanmi? Ko'zingni och. Avvalo sen borma, bor deyishlik meni haqqim emas. Qayoqqa borishingdan qat'iy nazar, qayoqqa borishingdan qat'iy nazar mazhabni yaxshi ushla. Aqidani yaxshi o'rgan. Deyish kerak va uni nazorat qilishimiz kerak. Nazorat qaysi ma'noda? Ilmiy ma'noda. Biz hech kimga hech qachon hech narsani tavsiya qila olmaymiz. Mana shu auditor shuning uchun qilinyapti. Bir hafta nimani gaplashdik hozir? Shuni gaplashdik faqat. Yerlarga borganlar ham juda ish ketmayapti. Ular ham yaxshi o'qiyapti, hammasi. Yo'q, adashganlar ham bor, domlaning ham fikrlari to'g'ri. Adashganlar ham bor, lekin yana bitta narsa aytay. Bu bilan ham hal bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Dunyoni to'ldirib chiqsin ahli bidat. Bizga o'sha maktablarga yoki bo'lmasam o'sha yosh kadrlarga imkon berish kerak-da. 20 ta bola bilan bo'lmaydi. Masalan, bitta katta madrasaga 20 ta bola olishdan bo'lmaydi, ko'paymaydi. O muammolar bor. Men hali nima demoqchiman? O muammolardan ko'z yummaganmiz. Shu kungacha men ham o'zim ham ko'z yummaganman. Men hech kimga meni qilayotgan ishimga yordam bering demayman. Nimaga? Qanaqadir samimiylikdan tashqari narsa deb o'ylayman. Alloh subhanahu va taolodan lekin har doim yordam so'rayman. Qaysi ko'chaga kirsam, qaysi eshikka kirsam, Robbi adkhilni mudkhala sidqin deb kiraman. Allohdan boshqa ko'makchimiz yo'q. Men sizga aytib qo'yay. İbn Umar hiç narsa qila olmay qolgan Haccoj zolim paytida. İbn Abbos, Hasan al-Basri, bir qancha ulamolar aralashma deyishgan, to'xta deyishgan. Aralashganlar afsuslar bo'lsin qon to'kilgan. Aralashganlar qon to'kilgan. Hech narsa kerak emas. Hech narsa kerak emas. Bizda bugun vazifamiz bormi? Mana hozir vaziyatdan nima chiqara olamiz? Hozir jonli muloqotda 500, 400, 300 ga yaqin odam ko'ryapti. Bu suhbat tugashi bilan chiqasiz 10 ming, 20 ming odam ko'ryapti bitta suhbatimizni. 20 ming odam, kamida 10% 2 ming odam ham fikr biz bilan. Ya'ni to'g'risini gapirishimiz kerak. Bir kishi ruxsat bersa gapiraman deb o'tirsak bo'lmaydi. Men sizning gapingizni tanqid ma'nosida aytmayapman, o'zi umumiy fikrni aytayapman. Fikrni ochishga harakat qilyapman. Hech qanday narsaga qaramasligimiz kerak. To'g'ri, biz siyosatni farosatni, vaziyatni hisobga olish Rasulullohning sunnatlari ekanligini bilamiz. Hisobga olish qarshingizdagi muxotobni aqlini hisobga olish. To'ppa-to'g'ri, u bor narsa. O'sha joriya hadisda cho'riga nisbatan soqovligini hisobga olib, aynalloh deganlar payg'ambar alayhisalom. Unga nisbatan aytganlar, u joriyani aqli munosabati butun ummatni aqidasini tashkil qilmaydi. Lekin unga munosabini gapirdilar. Hozir shu vaziyatda nima auditoriyangiz bor? O'sha auditoriyada bismillah deb boshlayverish kerak. Ya'ni qancha masalalar biz raddiyani faqat tarafdori emasman men ham. Qaniydi raddiyani yig'ishtirib qo'yib Buxoriyga sharh yozsak. Qaniydi Fathul Boriyni tarjima qilsak. Qani Kosoniyni sharhlasak. Tuhfatul Fuqahoni yangi versiyonini chiqarsak. Ish ko'p juda ham. O'sha ishlarni qilarkanmiz Abu Hanifa adashgan degan odamga e'tibor qilmaymiz asli boshida. Lekin Abu Hanifa adashgan deyapti-da, bu atrofida 10 ta, 100 ta, 1000 ta, 10 ming ta odam bu gapni gapirishni boshlayapti. Indamay turgan sari ularga maydon ochilyapti. Va yana bir narsani aytib qo'yay. 100 minglagan chiqsin ahli bidat. 100 minglagan chiqsin. Tarafdor emasman. Qo'rqmaslik uchun aytayapman. Bitta ahli sunnaning gapi bilan hammasini duxo o'tiradi o'rniga. Nimaga deng? Mana hozir qarang, Facebookga qarang. Bundan 5 yil oldin bu qilayotgan ishimizga tanqid nazar bilan qarayotganlar kelib qorakan nima maslahat berasiz deyapti. O'zi. Bu men o'zim aytmayapman. Butun ijtimoiy tarmoqda Madinadan turib maqola yozishyapti. Madinadan turib. Bu qahramonlik bu. Bu narsa tasavvur qilinmagan Madinada Raful Yadayn qilib namoz o'qimagan odam o'qishdan haydargan. Haydargan bu yolg'on gap emas bu. Maturidiyligini aytgan odam sotilgan tepadagi rektorlarga. Ushlangan, qo'lga tushgan, haydargan. Muammo qilishga. Hozir Madinada turib maqola yozishyapti. İmam Cüvayni'ni himoya qilib maqola yozishyapti. İmam Cüvayni Ash'ari. Bu yutuq mı? Yutuq. Ahli sunnaga Alloh subhanahu va taolo 1-0 ochkoni berib qo'ygan boshidan.
Her kanday meydanda ahlu sünne la tezalu taifetun min ummeti zahirine alal haq. La yadurruhum men khalafahum. İkinci rivayeti men khazalahum. Kim ahlu sünnege muhalif bulsa zarar yetkiz almaydı. Kim ahlu sünneni teşebb koysa onge hem zarar yetkiz almaydı. Ahlu sünneni hiç kimge muhtaç cayı yok. Ahlu sünnege biz muhtaçımız. Biz ahli sünnetin vazifesini kılışımız gerek. Şunca payt bizge nispeten bu gaplarını gapirişlik imkaniyeti bir kitirgen idi. Açıldı mı? Vaziyet tuğuldu. Kılış gerek. Yani onu kılış gerek, yani bunu aldığımızdaki vazifesini kılışımız gerek. Tügese yengesi kılışımız gerek. Hemme bir tanegi çıkıp alıp durup Bismillah raddiyede başlamasını talep yok ona kadar. Bismillah İmam Buhari'nin sahih toplamları. Bismillah zahir rivayenin aslı bu. Toldurup da şaşkere. Bana hazır dini idare cüde katta yutuğda. Bu masaladı. Dini idarede Müslüm Seyit'i katta katta ulamalarını alıp çıkıp saval cevabını ortaya koyu yaptı. Şu kere mi fatva bir iş anakaydı manakaydı kılıp aldın rosa tankıt kılındı. Keyin az ahırı özleri oturup bu işini kılışı yaptı. Ne mi buldu keyin? Fatva ne mi? Savalga cevap ne mi? Usul ne mi? Adamlarının içtimai muammaları kandaya yeçiledi. Bularga katta yutuqda 50 ming 60 ming odam ko'ryapti. Muslimni 50 ming 60 ming odam ko'ryapti. Buni ko'rgani uchun muxoliflar nima deyapti? Dinsiz idora deb gap tarqatyapti. Dini idorani obro'sini tushirish uchun yana ham. Obro' tushilsa, muslimda chiqqan suhbatlarni ko'rmasa xalq. Ko'rsa haqiqat ochiqroq bo'lyapti. Hozir shu yerda nechta kishi o'tiribmiz? 50 kishi bormizmi? 60 ta. 60 ta odam o'zini ijtimoiy aurasi maydonida xoq u masjid bo'lsin. Nomli sizni ham Alloh umringizni uzoq qilsin. Katta xizmatingiz bor. Xoq u madrasa bo'lsin, xoq bir boshqa joy bo'lsin. Biz hammamizni qo'limizda hujjatimiz, dokumentimiz bor odammiz. Bizga kelib bir kishi siyosiy masalani taklif qilsa, men siyosatchi emasman. Men dindor odamman, mendan din so'ralsa javob beraman. Chunki shuni o'qiganman deb javob bera verishimiz kerak. Qo'rqmaslik kerak. Çünkü İslam hiç kaçan buzgunçilikke, İslam hiç kaçan baş-baştaklikke targıb kılmaydı. Daim İslam'ın hakikati eğitilse, meydan sakinleşedi. Hadrat eğitirdiler, oy, bizi tosmeyler, biz dindar adamız. Uça peytlerde, bir peytler mescidke yaşbalalarını kırgızışlıkını imamlarken deme yükletişti, doğru mu? Sizler eğitiler, yaşbalalar kırmasan, ondan bundan degen de hadratke gelip soradı imamlar. Biz bir neçesinde özümüz güvahımız. Hadrat eğitirdiler ki, o mescidge yaşbara kiriş kirmesliğini biz nazarat kımayız, biz imamız. Biz mihraptan turup dinliyet kazanız. Eğer sizler şu işini haklasaylar, o ziller kılıyorlar. İşin teki adam koyuyorlar, o ziller kılıyorlar. Bizi de araştırmayınlar dediler. Bana bu pozisyon. Pozisyon bu. Bana şu pozisyonu kılışımız kerek boladı. Allah aciriz versin. Yani ne fikir şuna kadar kaynağı cancal boladı yani fikirlere. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bugün آخر gün kan إن شاء الله sertifikatla berilarkan sabr bilan tinglaganinglar uchun alohida tashakkur. Aslida umumiy ma'noda maslahatlashdik. Bundan buyog'ida Alloh taolo ishlarimizga zafar bersin. Qoraqa duo qiling. Amin. اللهم أصلح حالنا وحال جميع المؤمنين في العالم إنك على كل شيء قدير. أحمد سلام عليكم. İktidar İmamlar Sabrı bu arada hazır. Saat 2'de gelişildi. Sertifikat verelim ama razı olun diye.